Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xolasa ikki dona arashanni shu liniyaligidan so'raganga yetib keldi. Ikkovi ham tagi oq, yuzi oqlaridan. Qo'ydi, ko'ring. Xudo xolasa eng qizig'i yash. Ikkovi ham 4 tishdan. Bittasi tug'magan hali, borsa ko'rib olasizlar, tuqqanda bitta odam esa qo'ydi bekorga berib beradi, Xudo xolasa. Bunisi tuqqan, bunisi bir marta ham tug'magan. Xudo xolasa yelin dumma qo'zg'amagan. Ikkovi ham eng qizig'i qisir. Boriboq shu uyingizdagi shu zo'riga qo'yib olaverasiz. Qo'ydi suyagi butun, shu quloq boshlari jayida qo'ylar. Xudo xolasa ikkovini ham quloqlari yaxshi joyda o'ynagan. Mana arashanni liniyasidan, liniyani yaxshisidan boqaman deganga ikkovi ham voy jonivor, cho'rslari qarang. Liniyasi bo'ladi. Fransuz liniya bo'ladi, obunachilar. Mana jonivorlar. Ikkovi ham o'sha yoshlarida, mana qarang, yurishni qarang. Qiziqqan odamga sotiladi, bekorchilar ovora bo'lib telefon qilish keragi yo'q. Buni jaydari qo'ydi narxida qo'yib beramiz, xudo xolasa 7 million, 8 milliondan jaydarisini ham qo'yyapti buni. Ikkitasini bir joyga qo'yganga 7 million 300 mingdan ketaveradi. Xudo xolasa telefon qiling, qiziqib o'tib ham beramiz buni narxlarini. Ya ko'p emas, ozginada. Jonivorlar mana qarang. Qo'ylar haqiqiy suyakli qo'ylar. Bemalol aloqada bo'laverasiz. Telefon nomerini pastga qo'yib qo'yaman. Telefon qilaverasiz aka. Qo'y xudo xolasa zo'r.